Assalomu alaykum. Eksportga chiqish masalasida gaplashmoqchiman. Eksportga chiqish bizga o'ylagandek qiyin narsa emas. Buni orqasida albatta ilm yotadi, lekin odam qilgan ishni odam qiladi. Oddiy birinchi qadamlar to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, qanday qilib eksportga chiqsa bo'ladi? Bizda SMM degan narsa bor, targeting degan narsa bor. Ya'ni siz o'zingiz mahsulotingizni, aytaylik, shampun ishlab chiqarasiz yoki qaysidir xizmat turlarini ko'rsatasiz, farqi yo'q. Qaysidir davlatga chiqmoqchisiz. Aytaylik, Misrga chiqmoqchisiz. Siz bemalol Misrga o'zingizni xonangizdan o'tirib turib, reklama yasab, qanaqadir videorolik qilib yoki rasm ko'rinishida reklama qilib, Misr territoriyasiga target qilib hamkor qidirishingiz mumkin. Bu birinchi qadam. O'rtacha 50 dollar, 100 dollar xarajatingiz bilan ancha-muncha 20 ta, 30 ta, 50 ta bizani ayrim keyslarimizda 700 gacha litli chiqqan. Bu birinchi qadam. Bilan topdingiz. Bilan topganingizdan keyin sizda nima bo'lishi kerak? Sizda bo'lishi kerak to'g'ri narx berish. Ya'ni ko'pincha qanaqa narx beramiz? Narxlar ham har xil bo'ladi. Bizi beradigan narx ko'pincha O'zbekistondagi narx beramiz. Mana mendan kelib olib ketgan mas shampunni 1 dollardan olib ketasan. Mumkin emas, chunki tasavvur qiling, kimdir sizga Amerikadan chiqyapti deb, Amerikada 1 dollardan mol olib ketdi deyapti. Sizga tushunarsiz bu narsa. Men olib kelgunimcha necha pulga tushadi, rastam boshqa necha pulga tushadi, bilmaysiz. O'shanga shelf price degan narsa bor. Ya'ni siz taklif berayotganingizda Misrgacha hisoblab bergan holda, ya'ni yo'l kira Misrgacha borguncha, Misrga borgandan keyin rastam boshqa qilib, omborga tushirib berguningizcha necha pul berishini hisoblash kerak va u necha puldan sotsa konkurentlar bilan teng yoki konkurentlardan yaxshiroq, afzalroq narx bera oladi degan masalada ishlashingiz kerak va hisob-kitoblarni oldindan tayyorlab berishingiz kerak. Shundangina to'g'ri suhbat boshlanadi.